Homiladorlik belgilari. İlk va ikkilamchi alomatlar. Inson tuzilishi turlicha bo'lgani kabi, unda kechadigan jarayonlar, shu jumladan homiladorlik belgilari ham har bir ayolda turlicha bo'ladi. Homiladorlikni orzu qilib yashayotgan ayol bu alomatlarni bilib, o'zida tezroq his etishni istaydi. Axir, homiladorlik bu juda ajoyib va o'zgacha takrorlanmas bir davrku. Shunday emasmi? Homiladorlik belgilari, alomatlari, uning qanday namoyon bo'lishi hamma ayollarda biroz yoki tubdan farq qilishi mumkin. Ba'zi ayollarda homiladorlikni ko'rsatadigan dastlabki belgilar mavjud bo'lsa, boshqalari o'zlarining sog'lig'ida o'zgarish sezmaydi. Quyida homiladorlikning dastlabki belgilari haqida ma'lumot berib o'taman. Agar ushbu belgilarni o'zingizda sezsangiz, hududiy shifoxonaga tekshiruvdan o'tib, homiladorlik tasdiqlansa, homilador sifatida ro'yxatga yoziling. Homiladorlikning ilk alomatlari. Tuxum hujayra urug'langandan keyin ayol organizmida qator gormonal o'zgarishlar kuzatiladi. Quyida organizmdagi gormonal o'zgarishlar fonida yuzaga kelayotgan tanangizdagi o'ziga xosliklar haqida suhbatlashamiz. Albatta, homiladorlikni tasdiqlash uchun qonda gemoglobin miqdorini aniqlash, ultratovush tekshiruvini kabi tekshiruvlardan o'tish kerak. Hayz bo'lmasligi va oz miqdorda qonli ajralmalar. Ayol tuxumdoni urug'langandan so'ng bachadonga joylashishni boshlaydi. Bu jarayon implantatsiya deb ataladi. Aynan shu davrda odatda 1-2 kun qindan oz miqdorda qonli ajralmalar kuzatilishi mumkin. Ular hayz davomida ajralmalardan rangi, davomiyligi va miqdor bilan tubdan farq qiladi. Rangi ochroq, davomiyligi qisqaroq va miqdori juda oz bo'ladi. Bu vaqtda hayz kelishi kuzatilmaydi. Biroq, hayzning kechikishiga ishonchli belgi sifatida qaramaslik kerak. Chunki hayz ko'rishning yo'qligi ko'pincha reproduktiv tizim kasalliklari, stress va gormonal patologik o'zgarishlar bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Hayz kunlarining cho'zilishiga homiladorlikdan tashqari yana qanday omillar sabab bo'lishi mumkin? Homiladorlik belgilari: sut bezlarining kattalashishi va og'riqli bo'lishi. Homiladorlik yuzaga kelganda ayol organizmida juda ko'p gormonal o'zgarishlar yuzaga keladi. Sut bezlari esa gormonal o'zgarishlarga juda sezuvchan bo'ladi. Homiladorlikning ilk kunlarida bezlar kattalashgan, so'rg'ichlar og'riqli bo'ladi. Lekin ko'krakning kattalashishi homiladorlikka qarshi ichiladigan gormonal dori vositalari tufayli ham vujudga kelishi mumkinligini ham yoddan chiqarmaslik darkor. Shuningdek, homilador ayolning ko'krak bezlarida butun homiladorlik davri davomida o'ziga xos o'zgarishlar bo'ladi. O'zgarishlar homiladorlikning ilk belgilari sifatida namoyon bo'lishdan boshlab toki tug'ruqqa qadar yangi tug'ilajak chaqaloqni to'laqonli ozuqa bilan ta'minlash darajasiga yetgunga qadar davom etadi. Homiladorlikda ko'krakdagi o'zgarishlar haqida keyingi videoroliklarimizda kuzatib borishingiz mumkin. Homiladorlik belgilari: charchoq va uyquchanlik. Besabab charchoq, tez holdan toyish ham homiladorlikning ilk alomatlaridir. Ba'zilar yig'loqi bo'lib qolish ham ko'p uchraydigan holat. Bu belgi ko'pincha birinchi homiladorlikda yuzaga keladi. Organizmdagi modda almashinuv jarayonlarining kuchayishi va tezlashishi charchoq hissi, uyquchanlik hamda hordiq olish istagi paydo bo'lishiga olib keladi. Qizig'i shundaki, birinchi trimestrdagi uyquchanlik bora-bora ko'pincha ikkinchi va uchinchi trimestrda uyqusizlik bilan almashib qolishi ham mumkin. Ko'ngil aynishi yoki ertalabki toksikoz paydo bo'lishi ko'pincha homilaning 5-6 haftadan boshlanadi.
Bazı ayollarda ise ushbu simptom urug'langandan so'ng, ya'ni 2-3 haftalarda ham kuzatilishi mumkin. Shuni yodda saqlash zarurki, ko'ngil aynishiga oshqozon ichak trakti, yurak qon tomir va markaziy asab tizimi kasalliklari ham sabab bo'lishi mumkin. Peshob ajralishining ko'payishi. Homiladorlikning dastlabki belgisi sifatida ayolda odatdagidan ko'ra tez-tez kichik hojatga ehtiyoj yuzaga kelishini kuzatish mumkin. Homiladorlik paytida tanadagi qon miqdori ortib boradi. Bu homilador ayolning buyraklariga tushadigan qo'shimcha suyuqlikni qayta ishlashga olib keladi. Bu esa o'z-o'zidan peshob ajralishining oshishiga sabab bo'ladi. Peshob ajratishining ko'payishiga ham ba'zida boshqa muammolar, jumladan, sidik yo'llari infeksiyasi ham qandli diabet, diureksiya qabul qilish sabab bo'lishini yodda saqlang. E'tiboringiz uchun rahmat. Obuna bo'lishni unutmang.